Assalomu alaykum. Men obuna bo'lgan, podpiska bo'lgan, like bosgan podpischiklarim. Bugun ochirimiz bo'ladi. Yolg'iz ayollar uchun hayotiga qanday inson kirib keladi, kirib kelgan, qanday maqsadda shuni ko'ramiz. Podpiska bo'lgan, obuna bo'lgan, like bosgan obunachilarimni niyatini oldim. Yolg'iz ayollar, ajrashgan ayollarga ko'ramiz. Ularning hayotida qanday insonlar kirib keladi, kirib kelgan, qanday maqsadi bor. Shuni ko'rib chiqamiz. Ayrim insonlarimizni hayotiga kirib kelgan insonni oilasi ham bor deyapti. Uchinchi shaxs insonimiz oilasi ham bor deyapti. U oilasini yaxshi ko'radi. Siz bilan prosta vaqtini o'tkazish uchungina yurganlari ham bor. Sizning irodangiz kuchli, o'zingizga ishonuvchan ayolsiz. Ko'plarimizning taqdiriga kelsak agar, ular kelgan, ketgan, aldagan, ko'plarni oilasi bor yashirgan. Ko'plar janjal, arzimagan narsani ustida janjal qilgani chiqyapti bu yerda. Yolg'iz ayollarimizni ishonchiga kirib, ishonchini suiiste'mol qilganlar ham bo'lyapti. Ko'plarimiz oilali erkak bor, oilasini tanlaydi deyapti. Siz bilan vaqtini o'tkazish uchun. Ko'plarimizga hayotiga yangi inson kirib keladi. U yangi insonni maqsadini bilmasdan turib povudni berib qo'ymaslik kerak. Chunki bir xil ayollarimizning puli bor, maqsadi tayin. Ayollarimizga shunday erkaklar keladi. Unga xo'jayin bo'lib olish, o'zini xo'jayindek tutish niyatida keladi. Ba'zi bir ayollarimizga kelsak, oilali erkak chiqyapti. Ularga ishonish kerak emas. Ko'plarimizni taqdir yo'limizda deyapti, ko'zimiz boyliq, ko'p gap so'zlarga, shirin so'zlarga uchgan ayollarimiz ham bor. Ko'rib ko'zi bilan ko'rsa ham qalbi bilan his qilib yaxshi ko'radigan ayollarimiz ham bor deyapti. Ko'plarimizda o'qutuv bor, sehr bor. Endi kimlarnidir o'ziga qaytarish uchun, kimlarnidir eri bo'lishi mumkin, o'ziga qaytarish uchun isitma qilgan bo'lishi mumkin. Kimlarnidir boshqa bir odamni sevib qolgan bo'lsa, o'shani o'ziga qaytishini xohlab qilgan bo'lgan amali bo'lishi mumkin, lekin u amali ish bermagan. Bu yerda ko'psi erkaklarimiz ishlari yaxshi, joyda topib tutib, uyim joyim degan erkaklarimizni ham hozir barakasi qochgan, ishlari uncha yaxshi emas, oldin topgan pullarni hozir topolmayapti. O'zi bular anchasini yo'qotishga muvaffaq bo'lgan. Shuni ayta olamanki, kimlarnidir hayotiga yangi inson kirib kelyapti. Vaqtincha 1 oy, 2 oy gaplashadi-yu, oxirida ularning gapiga to'g'ri kelmay, может ayrilib ketgan bo'lishi ham mumkin. Может u yana inson qaytib kelgan bo'lishi ham mumkin, uzrini so'rab. Ko'plarimiz baxtli yashayapman deydi. Yangi tanishganlarimiz bo'lsa, hayotiga kirib kelgan inson ko'p yaxshi gaplarni gapiradi, muhabbatini izhor qiladi, qo'ldan kelgancha o'zini ko'rsatishga harakat qiladi. Bu vaqtinchalik. Keyin asta-sekin asl yuzini ochaversa, u bizni ayollarimizga yoqmaydi. Ko'psi yolg'iz ayollar aldanib qolyapti. Ko'p ayollarimiz chet elda bo'lishi mumkin, uzoqda bo'lishi mumkin. Ko'plarning o'ziga yarasha problemasi bor deyapti. Ko'plarimiz aholi doktorlik ishlari ham bor deyapti bu yerda. Ko'plarning doktorlik, lecheniya ishlari bor. Hammani ham gapiga kimlardir safar yo'liga tayyorgarlik ko'ryapti. Ayolmi, erkak safar yo'liga tayyorgarlik ko'ryapti. U safar yo'liga ketish uchun bir yo'lini o'qituv qilib, ochirim qilish kerak. Safar yo'li ochiladi. Ko'plar safarda может tanishgan bo'lishlari mumkin. Ayollarimiz
safarda tanishgan erkaklarimiz bo'lishi mumkin, chunki ularni ko'pisi oilalik tushdi bu yerda. Ular baribir oilasini tanlaydi. Bu yerda vaqtinchalik kuni o'tishi uchun aytdim-ku, xuddi shunday narsa tushdi meni kartalarimda. Ko'p ayollarimiz chetdan to'xtab sevgan erkaklarning oilasi bor, lekin ular gapiga sodiq turadigan erkaklardan emas. Ayollarga maslahat, kim bilan yolg'iz ayollarga tanishmoqchi bo'lsalaringiz, oilasi bo'lsa agar oilalik insonlarga ishonish kerak emas, chunki ularni ayoli, bola chaqasi va u erkak o'sha oilasini, bola chaqasini tanlaydi. Sizlar bilan prosta ko'ngilxushlik qilish uchun, vaqtini o'tkazish uchun, qaysidir ayollarimizni puli bo'lsa, o'sha pulini orqasida yugurgan erkaklarimiz ham bor. Qaysi bir erkaklarimiz pul topadigan, yaxshi ухаживать qiladigan bo'lsa, ayollarimiz shunaqa erkaklar bilan gapirishi mumkin, lekin u erkaklar oxirigacha emas. Sizlarni yarim yo'lda taylab, o'zini oilasiga, farzandlariga qarab ketadigan erkaklar ko'p. Ayollar doktorga borib lichenisini olishi kerak. Ko'plar qildirgan isitmasi, eri bo'lsa erini isitgan bo'lishi mumkin, o'ziga oilasini isitgan bo'lishi mumkin, joyiga tushmagan deyapti. Ko'plarimizni qildirgan, например, bironta bolani yaxshi ko'rib qo'ygan bo'lsa, qizlarimiz o'shani o'ziga isitgan bo'lsa, ular amalga oshmagan, joyiga tushmagan, o'qituvlaringiz joyiga tushmagan deyapti. Sizlarga maslahat, yolg'iz ayollarning taqdirida bor inson, ko'plari aldanib qolgan, ko'plariga ishonishni maslahat bermayman, ayniqsa chet davlatda yurgan insonlarga, chunki ular qanday erkaklar chet davlatda yurgan ayollardan foydalanishni juda ham yaxshi bilishadi. Sizlarga maslahatim, qiladigan narsalaringizni, tanishayotgan odamlaringizni, insonlaringizni sinovingizdan o'tkazib, keyin unga ko'ngil qo'yishingizni maslahat beraman. Bilib bilmay qilingan xato keyin o'zingizga dushman bo'lib qolishi mumkin. Salomat bo'lasizlar.